Zona o'z bolalar. Bugun sizlar bilan survival. Qani go. Survival qilsak yaxshi bo'lardi. Bitta video olyapman. Bilasizlar, hozir O'zbekistonda anomal issiq bo'lyapti ekan. Shunga zo'rg'a video olyapman. Shunga like bosib qo'ysanglar arzirdi. Shunga tezroq videoni olish kerak. Survival qilsam zerikkanimni survival qilyapman. Nima qilib qo'ydim? Survival qilmay qo'ydim anchadan beri. Aytgancha 73 ta bo'libmiz, yaqinda 100 ta bo'lamiz. 100 tagacha obuna bo'lib qo'ysanglar zo'r bo'lardi. Ketman. Arujalar yasab tashlaymiz. Qani qani. Qo'y yasab tashlayveramiz. Bolta. Nima kerak, nima kerak? Yana bitta bolta yasayveramiz. Bu bilan kerak emas qilich. Yog'och qilich kerak emas. Qani ketdik. Qani ketdik. Endi yana daraxt chopamiz. Daraxt bizga kerak bo'lib qolishi aniq. Hech qanaqa set qilmaganman bolalar. Rosadek survival olyapman zerikkanimdan. Daraxt bizga kerak bo'lib qoladi hozir. Bo'ldi. Endi sigir yoki qo'y topish kerak. Ovqat. Sigir bor ekan. Hozir uni chopib olamiz. Sigirni o'ldirib olamiz. Sigirni o'ldiramiz. Qochma. Qochma deyapman. Qochma. Mana shu sigirlar qochaveradi-da. Mana ular kerak emas menga. Ular kerak emas menga. Bekor inventarni to'ldirish. Go'shtini olamiz. Yana ovqat ko'p qidirishimiz kerak. Cho'chqa go'shtini olmaymiz. Bilasizlar nimaligini. Ko'chib ketdik. Qo'y kerak bo'ladi. Divan yotoqqa. Yotoqqa aniq qo'y kerak bo'ladi. Jun tushdi. Junni olib qo'yamiz. Mana u daraxtni ekishimiz. Qornim ochdi, xom go'sht bo'lsa ham yeyaveramiz. Yugurmay qolmay yana. Endi yana sigirlar bor ekan. Sigirlarni chopib olamiz. Video olinyaptimi o'zi? Ada olinyapti. Hammasini chopib olamiz. Mana как раз shaxtaga tushgim kerak edi. Pechka yasash uchun shaxta bor ekan. Ular kerak emas. Shaxtaga tushamiz. Voy. Tosh kerak bizga, tosh kerak. Pechka va qolgan arujalar uchun tosh. Skelet borga o'xshaydi. Zombi ham borga o'xshaydi. Menimcha survival bir qismli bo'lmaydi. Sizlarga ishonsam bo'ladi. Da bo'ladi. Shuncha tosh. Chiqamiz. Ana nima kerak? Mana shu yerda o'tiramiz. Endi esa pechka yasaymiz. Mayda olishimiz kerak. Hammasini tiqib olamiz bu deganda. Ungacha daraxt chopib Cho'p qilib toshli orujalar yasashim kerak. Bu yerda ham mollar bor ekan, bu yerda bularni ham chopib olamiz. Ovqat qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Tunda lekin qiyinroq bo'ladi. Qani tunda lekin qiyinroq bo'lishi aniq. Da mevalar chopamiz, daraxt chopamiz. Snyder turibdi. Dasindi. Mayda, hech ham bo'lmaydi, yugura olmay ham qoldik. Yugura olmayapman. Buni ham qo'shib yuboramiz. Steak yeb olamiz. Oh, to'la bo'ldi. Endi ko'paytiraveramiz. Cho'p. Ular tashlab ham bo'ladi, endi kerak emas. Ular cho'p qoldik endi. Bizga toshli va bolta kerak bo'ladi, shunaqa. Eskilarni esa tashlaveramiz. Yoqilib ketdi. Mayda, endi yana cho'p yasaymiz. Yana bitta kirka, bitta X yasaymiz. Bolta. Tayyor bo'lyapti, tezroq tayyor bo'lsa yaxshi bo'lardi. 7 minut o'tib qolibdi. Men esa 12 minutgacha olaman video. Ikkinchi qism bo'ladi. Ikkinchi qismda shaxtaga tushib ko'raman. Pishibdi. Hamma narsani olamiz, ketamiz, so'ramiz. Day, sur. Bu yoqqa so'ramiz. Как раз yerda taygami o'sha yoqqa bor ekan, tayga boramiz. Oy, jalot. Shu kerakmi? Mayli, faqat tayga. Tayga emas, bu forest ekan. Tayga bilan forest farqiga bormayman men. Qo'y qo'y biz yotoq yasaymiz. Bizga esa qo'y olsa kerak, oq qo'y. Bu rangli qo'ylardan foyda yo'q. Daraxt kerak emas uncha. Nima bor endi bu forestda? Yaxshi narsalar to'p. Oy bo'ldi shahni. Judayam issiq. Uyda ichi ham issiq, ko'cha ham issiq hozir. Yana bitta qo'yni tun bo'lganda yotoq yasab uxlab oladi. Hozir zombilar keladi, Zaynab. Jonga tegaveradi zombilar. No, lekin zombilarni o'ldirish easy. Tog'ni uchiga chiqib olamiz. Da bitta qo'y, yasaymiz naxuy yotoqni. Yotoqni yasaymiz, davay. Yotoq. Bugun shu yerda tunay olamiz. Farqi yo'q, bugun shu yerda tunaymiz. Yotoqni olamiz va ketamiz. Qo'shqa go'shtni olmaymiz. Endi qo'y bizga keragi yo'q вообще. Pastda tovuqlar bor ekan. Suvga sakraymiz. Salom, chickenlar. Hammasini chopamiz. Ortiqcha patlarni esa otib yuboramiz tamomini. Maqsadimiz Netherga borish, chunki bu eski versiyada o'ynayman. End dunyosi yo'qda end. Maqsadimiz Netherga borish. Bu da Netherga portal yasash вообще qiyin. Yana Forestga keldim. Forestda bala ham yo'q. Suvga sakraymizmi? Mol qaranglar. Menga farqi yo'q, endi suvga sakrayman. Da. Mayli, videoni vaqti bo'lib qo'ygandir, da bo'lib qopti. Videoni vaqti. Bolalar, bu survival videomizni birinchi qismi edi. Ikkinchi qismiga, birinchi qismiga like ko'proq bo'lsa, ikkinchi qismi chiqadi. Xayr, obuna bo'ling.